Assalomu alaykum yangilik uz kuzatuvchilari. Bugungi yangiliklarimiz quyidagilardan iborat. Shavkat Mirziyoyev Gurbanguli Berdimuhamedov bilan telefon orqali muloqot qildi. Jazirama tugadi. O'zbekistonda uzoq kutilgan salqin havo kuzatiladi. Bir necha kun oldingi jangda boshidan jarohat olgan bokschi olamdan ko'z yumdi. Titanik yo'lovchisining hassasi 50 ming dollarga sotildi. Shavkat Mirziyoyev 24-iyul kuni Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov bilan telefon orqali muloqot qildi. Bu haqda prezident matbuot xizmati ma'lum qildi. Suhbat avvalida Gurbanguli Berdimuhamedov davlat rahbarini tavallud kuni bilan samimiy tabriklab, ko'p millatli O'zbekiston xalqiga ravnaq va farovonlik tiladi. Davlat rahbarlari qardosh mamlakatlar o'rtasidagi strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlik munosabatlari izchil mustahkamlanib borayotganini katta mamnuniyat bilan qayd etdi. Ikki tomonlama munosabatlar xalqaro va mintaqaviy siyosatga doir dolzarb masalalar yuzasidan fikr almashildi. Prezident Turkmaniston rahbariga samimiy tabrik uchun minnatdorchilik bildirib, joriy yil avgust oyining boshida Avaza milliy turizm zonasida bo'lib o'tadigan birinchi Kaspiy iqtisodiy forumini o'tkazishda muvaffaqiyat tiladi. O'zbekistonda anomal jaziramadan so'ng nihoyat havo temperaturasi pasayadi, deb xabar qilmoqda Sputnik O'zgidrometga tayanib. Yaqin kunlarda harorat kunduzi +32 daraja issiq, kechasi +18 daraja iliq bo'ladi. 19-iyul kuni AQShda professional boksning super yengil vazni toifasi vakili rossiyalik Maksim Dadashev hamda puerto-rikolik Subriel Matias o'rtasidagi jang bo'lib o'tdi. Matiasning kuchli zarbalari sabab Dadashevning sekundantlari 11-chi raundda jangni to'xtatishga majbur bo'ldi. Uning murabbiyi esa avvalgi raundlardayoq shogirdiga ko'p zarba o'tkazib yuborayotganini aytib, bellashuvni yakunlashi kerakligini aytgan, biroq u bunga amal qilmagan. Bahsdan so'ng 28 yoshli Maksimning ahvoli yomonlashdi va u shifoxonaga yotqizildi. Tibbiy tekshiruvlar natijasida uning bosh suyagiga shikast yetgani va ichki qon ketishi aniqlandi. Shundan so'ng u zudlik bilan operatsiya qilindi. Jarrohlik amaliyotidan keyin ham bokschining holati yaxshilanmadi. Afsuski, Maksim Dadashev olamdan ko'z yumdi. Aytish joizki, rossiyalik charm qo'lqop ustasi havaskor boks bo'yicha bir qator musobaqalar sovrindori edi. Prof-ringdagi debyutini 2016-yilning aprelida o'tkazgan bo'lib, Matias bilan jangi qadar u birorta ham bahsda yutqazmagandi. AQShda Titanik kemasining yo'lovchilaridan biri tomonidan foydalanilgan hassa 50 ming dollarga sotildi, deb xabar beradi korrespondent.net. Hassa elektr kallakiga aynan shu sababli Titanik halokatga uchragan kecha Elli White ismli ayol undan qutqarib, shlyupkasi tomon mo'ljalni olishda foydalangan. Butun kecha davomida ayol uni har tarafga silkitib, boshqalarga yordam ko'rsatgan. Ayol ushbu hassasini sayohat davomida oyog'ida yeganida xarid qilgan. White 1942-yili 85 yoshda vafot etgan. Bugungi xabarlarimiz hozircha shulardan iborat. Bizni kuzatishda davom eting va obuna bo'lishni unutmang.